Оптом narxda endi donaga sotamiz. Undan tashqari 3 million so'mga shogird ham chiqaramiz. Uyingizga yoki bo'lmasa ofisdagi eshiklaringizga декоративный vitraj oynalar yoki bo'lmasa-chi chiroyli qilib devorlaringizga tosh oynalar. Ya, aka, даже-chi mana bunaqa душевой kabinalar ham yasab beramiz. Бұның качествосы қалай? Bizachi mahsulotlarimizni Angliyadan, Xitoydan hammasini o'zimiz olib kelamiz. Undan tashqarichi o'zimizni sexda o'zimizni услуга qilib beramiz. Бұның 5-6 түрі бар ма? Как раз shuni gapirmoqchi edim. Вкус i har xil odamlar uchunchi bizda 170 xildan oshiq tovarlarimiz bor. Bizani yana bitta фишка miz, ko'pchilik mana bu ko'p бутылка oyna ishlatadi. Biza bo'lsa качественный подходdan oq oyna olib kelamiz. Любой eshigingizda oq oyna отражение ni zo'r beradi. Бәрі керемет, мощный екен. Бірақ менің үйім Қазақстанда. E, ko'p shuni vaqtliroq aytmaysizmi? A, Qozog'istonda ham filialimiz bor. Качество si hamchi один к одному.